Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlariga hurmatli obunachilar. Bugun hafta kuniga juma, 19 aprel 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtextni oldidamiz akalar. Bugungi video sumkamizda sizlarga akalar asarti qo'ylar ko'rsatamiz. Asarti qo'ylar olib kelingan Abdumutalayan xonadonlardanmiz akalar. Bugungi video sumkamizda akalar 3 partiya bor, 3 partiya akalar qo'ylarimiz bor ekan akalar. Ena bola so'raganlarga ena bola akalar, qo'zi so'raganlarga qo'zilardan bor ekan. Uruqqa qo'chqor so'raganlarga mana qo'chqorlar ham bor ekan. Ichkarida akalar 5 ta 6 ta azartiga qilib chiqaramiz ekan. Mana boqadigan qo'chqorlar ham bor ekan akalar. Hammasini akalar video davomida narxlarini, dastavkalarini yozib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar albatta o'ng tarafda qizil pastak tugmasi bor. Ashin bir marta bosib bizga obuna bo'lsangizlar, shunda biz chiqarib borayotgan, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar akalar. Qarayman, sizlar ko'p kutmagan holda video sumkamizni boshladik. Videolarimizda xato kamchiliklari bo'lsa, akalar oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Fikrlaringizni kommentariyaga yozib, o'z fikrlaringizni qoldirib turasiz akalar. Qarayman, sizlar ko'p kutmagan holda video sumkamizni boshladik akalar. Birinchi partiyaga ena bo'ladi, akalar. Birinchi partiyaga ena bo'ladi. Ena bo'ladi, akalar. Qatdan topib keldi, akalar. Zakasiga. Qo'zini qaranglar, akalar. Qaradim bolam. Qo'zini qaranglar, nima deyapti akalar qo'zi? Qulog'i ham butun. Lak. Bittadan akalar ayamay lak bosishga arzisa, bittadan lak bosib qo'yinglar akalar. Sizlardan hech nima ketmaydi akalar. Lak bosib obuna bo'lib qo'ysanglar akalar, mana shu videolarni sizlarga birinchilardan borib ko'rib turasizlar akalar. Bu enalarining yoshi qanaqa mutlar akalar? Enalari bu sorisi ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Buni bolasi qora mana. Bolasi qo'chqormi sog'lom? Qo'chqor. Qo'chqor. Olapaki ham qo'chqor-a? Olapaki ham qo'chqor. Olapaki ham qo'chqor. Edilbay. Edilbaydagi 3-chi bolasi. Mana Edilbayda bolasi? Ola. 3-chi tug'ish, ha? 3-chi bolasi akalar. Buniki 2-chisi ekan akalar. Edilbayda 1-chi bolasi Ashqo'y bo'ladi. Edilbayda 1-chi bolasi. Mana qo'yam, mana shu Edilbayda bolasi, to'g'rimi? Edilbayda bolasi Ashqo'y. Akalar, mana sarig'ning bolasi ekan uni. Buni bolasi o'zi mana ekan akalar. O'zi bitta yurgan ekan, bitta olam o'tadi akalar. Xo'p, bu ekovini qachon keldi bular? Qachon keldi? Yedishlarsin aziz. Ha, yedishlari behizolar. Yedishlari behizolar degan akalar. Xo'p, buni ekovini olsa endi 2 dona ekan. 2 ta ena bola. 4 4 degan hisobda endi mo'lar ham o'zi pashta enasidan o'tib ketyapti. Janavorlar enasiga yetib qolgan bular, janavorlar. Oyliklari ham shu 3 oy 3 oydan o'tib qolgan xolos. Yaxshi boqdi bolani. Enalari ham yedishlari yaxshi. Yaxshi boqarganda qo'ylar. Xo'p, buni dastavka qatgacha qilib berasiz, ikkovini olasiz. Dastavkasini ikkovini olsa Samarqandgacha qilib beraveraman. Samarqandgacha yetkazib beraman. Ha, yetkazib beraman. Xo'p, aka, narxini nima deymiz endi? Endi narxini chiroyli qilib aytingchi, narxini bitta joyga ikkovini. Ikkovini bitta joyga olsa 12,5 million qilib bersam bo'laveradimi? 12,500 ming. Ha. 6,5 million ola bolali, 6 million qora bolali. Qora bolali. 12,5 million. Siz kanalingizdan chiqib o'tib bermaysiz bo'lmaydi? Ya, siz kanalingizdan chiqib o'tib beramiz. O'tib berasiz. Qanchadan o'tib berasiz aka? 100 mingdan 400 ming o'tib beraveramiz. 100 mingdan 12 million. Ha, 12 ham do'n, aka? 12 million 100 ming bo'ladi. 12 deng? Bo'ldi, 12 million. Telefon qilsa aka, biz kanalimizga yana ozginadan o'tib beramiz. Ha, xayrini beramiz aka. Telefon qilsa nobud qilmaydi. Akalar, xayrini qilib berishar ekan, xudo xohlasa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana sizlarga ko'p kutirmaymiz akalar, keyingi partiyalar tez-tez ko'rsatib akalar, narxlardan yorib beramiz akalar. Lak bosib turinglar akalar. Olgan akalar qo'ziga 5 baho akalar. Niyat qilganlar bo'lsa kommentariyaga yozib ketinglar akalar. Mana shu qo'chqorlardan boqqa 100 ta yutdi akalar. Buni boqqanga ham akalar, buni mana shunchalik qilib katta qilganga ham rahmat deb kommentariyaga yozib qo'yinglar akalar. Bu salqinga kirib olmaydi. Olib qo'ya chiqib turing. Bu soya tushib qolmadingiz-chi? Mana shu yerda. Bo'ldi. Qachonchi soya tushyapti sizga? 5 turib qo'ydim-a. Ajoy o'zi tushay, o'zi tushay. Qorani tushay, qorani bobo. Qorasini tushasan, bu akasi ko'r. Bo'la. Qachon tushadi? Qo'ydi, oldiga o'tib olish. Bo'l, bo'l, lashni. Bas. Ha,
Tortim o'tdi. Bo'ldi, ashlab ishlashimiz. Hurmatli akalar, mana akalar, ikkinchi partiyamizga akalar 2 dona sog'liq, 1 dona qo'chqor olgan akalar, mana shu qo'chqor olgan akalar. Shuni arashan deyapsizmi? Ha, qo'chqor arashan. Yana arashan qo'chqor olgan, qaylar, qulog'idan qaylar, kelib shirib kelgan. Bittasi edilba, bittasi soriq. Bittasi soriq, bittasi edilba ekan, mana mana. Soriqlar. Qolar kattasidan boqaman, kattasidan akalar. Qolardan boqaman deganlar. Zakaz qilganlar bo'lsa, mana mana. Qo'chqor yetadi endi, agar olishsa. Qo'chqor o'zi, qo'chqor izlagan gap yo'q ekan. Qo'zi. Qo'ylar ekan. Qo'ylar. Jonivor. Qo'chqor qo'zi hali? Ha, qo'ramiz. Sog'liqlarchi, sog'liqlar. Sog'liqlar. Ochishini 4 tishda, tishini ko'rsatamiz. Endi tish buzishga keldi, jonivor. Endi tishlashadi. Endi tishlasham, quloqlarini mana galdan ustidan jonivor. Tallalarga qanday qilgan? Tumonlarga qanday? Yesi ham 85 90 kilo. Xudo xolasa. Mana kida. Kilosi ham. Mana. Kilosi qancha deysiz? Tri vazni ham 85 90 kilo. 85 kilo atrofida. Ko'rsatib yuraversa, to'g'rimi? Ustiga kelsa ham, ko'rsatib yuraveradi. Ha, kela bu ko'v sog'liq, ha? Sog'liq yosh qanaqa? Sog'liq 4 tishdan ekan. Mana jonim. 4 yosh ekan, kela. Mana, sog'lig'ini ko'rsatib turibdi. Biz yaxshi yaxshi kelyapti shu. Yana to'rt chiqgan chori ekan. Xo'p, cho'ni nima deymiz endi narxini? Cho'ni bitta joyga aytasizmi? Ha, bitta joyga ham aytib beraman. Aytingchi narxini. Bitta joyga olsa 1000 dollarga beraman. Cho'ni 1000 dollarga. Ha. Xo'p, 12 yarim million, 12 million 700 bo'ladi? 12 million 700 dollar. Agar sog'liqda alohida olishsa, sog'liqda 2.7 million qilib beraman. 7.5 million. Qo'chqorchi. Qo'chqor do'zani 5 million qilib beraman. Qo'chqor 5 million. Tekin sog'liq 7.5 million. Akalar, hozir aytib baho aytilyapti. Endi telefon qilsa o'tib berasiz-da, to'g'rimi? Telefon qilsa yana o'tib beraman bu magazin bas. Telefon qilsanglar, akalar, bir kelishadigan joylari bor, dastavkalari bor, aka. Dastavkalarni Samarqandgacha qilib beraman. Samarqandgacha akalar dastavka xizmatlari. Markazi o'ylanishmasin. Bepul ekan, akalar, shu o'zlarining yonlarida. Qilib beraman dastavkasi. Ashib qo'ydi. Olgan narxlarga uylanga yetib boradi, akalar. Bir dona qo'chqor do'zini olsanglar, Samarqandda sizga qilib berib yuborgan, akalar. Bemalol telefon qilaverasiz, akalar. Lekin sonlar bu ham 85 dan kelar, ha, cho'g'i ham. 85 85 akalar. Mana 85 plus kelaveradimi, ha? Ha, qo'chqor 85 plus. Men 85, hammasi akalar, cho'g'i ham 85 plus. Badani ham bor. Mana akalar, rasa bo'lsa 85, uni 80 plus minus. Ha, badanini ham ko'ring. Badanlari ham qatta semiz ekan. Silo tepasida go'shog'i bor, sog'liqlar. Ammo bular qochmagan. Endi bu avgustga qo'yishsa, qo'chqorga. Bemalol qochaveradi. Qochaveradi, akalar. Telefon qilaverasizda. Yaxshi narsalar ekan. Endi hozir qancha o'tib berasiz, shuncha o'tib berasiz demay, telefon qilsalar ham akalar kelishadigan joyi bor ekan. Telefon qilaverasizda. Keyingi partiya qanaqalar ekan? Qo'zilarmi keyingi partiya? Keyingi partiya ham qo'zilar bor. Keyingi to'g'li qo'chqorlarimiz ham bor. To'g'li qo'chqorlarimiz ham shularni ko'rsatib beramiz. Partiya obunachilar 3-chi partiyamizga akalar qo'zi so'raganlar ekan. Qo'zilar ham bor ekan, narxi yengilroq qo'zilardan. Qo'chqor soni aralash ekan. Soni nechta bitta? Ana qaraylar akalar, qo'zilar akalar. Sog'liqmi mana? Silliq. Sog'liq. Sog'liq ekan akalar, qaraylar. Quloqi ham butun. Edilboylar qo'chqor. Edilboylar qo'chqor ekan-ku, ha? Ekan-ku, akalar, oyoq qo'llari cho'ziq ekan, oyoq qo'llari ekan-ku, ha? Oyoq qo'llari cho'ziq. Uzun ekan akalar, qaraylar. Quloqlari ham butun. Nechta qo'chqor, nechta sog'liq bitta hozir? 5ta qo'chqor, 2ta sog'liq. 5ta qo'chqor, 2ta sog'liq ekan. Qaysi buni sog'liq cherigi? Sog'liq cherigi mana. Qashi. Sog'liq cherigi. Mo'la qo'chqor hammasi? Qo'ygan qoralar qo'chqor, ikkovi sog'liq edilmi? Mana shu akalar, mana shu beshovi qo'chqor ekan, mana shu beshovi. Sog'liq bittasi ketib qoldi, mana yoqqa. Qo'bir narxini optim aytasizmi 7 tonni bitta joyga? Ha, 7 tonni bitta joyga, bitta obunachiga beramiz 7 tonni. 7 tonni nechta qilib berasiz? 1.650 dan. 1.650 dan. Qimmat topmadim. Ay, qimmat topibsiz, shu beraveraman yana. Qimmat topibdi masa aka. Ha, bo'pti. 100 ming dan ekan. O'zingiz turganingizdan keyin nima deyman? Arzon topib demayman. 15.5 dan. 1.5 dan. 1.5. Aka, saralarni ish berasiz. 38 qilib beraman aka.
3800 ekasan. Edir bala ekon olishi. Ikkita salod ichi ekon salod, silliqlari. Salodlarni 14 dan qilib beraman. 1400 dan ekan, ha? 1400 dan ekan salod o'qing. Yo'qda hammasini bir joyga olsa yutadi obunachilar. Uni hammasi haqiqatda 15 yarim dan akalar narxi bo'ladi bo'ldi. Tarayim qarab turing. 1 yarim dan beras hammasini telefon qilib so'rashmaydi. O'tib ber deyishmaydi. 1 yarim dan ketdi hammasi. Bitta joyga. Barakasini bersin, bor. Qaytani chi baqa? Akalar 1 yarim million so'mdan akalar 5 ta qo'chqor, 2 ta sog'oldi, bitta joyga yozsalang 1 yarim milliondan berib olinglar. Dastlabki shunchidan Samarqandga qilib berasizmi? Samarqand, Toshkent, Qo'qon, qaysi viloyatdan to'xtalang dastlabkasidan akalar. Olib borgansiz xizmat. Ichida 1 yarim million ichida. 1 yarim milliondan ketadi. Telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Hozir yana qaysi qo'chqorlar bor ko'rsatib beramiz qaysini? Qaysi qora turibdilar? Bular akalar, qo'chqorlar ham bor ekan. Telefon qilib ular ekansizlar. Sotilar ekan bularni. Kel. Mana shu qo'chqorlar. Shu qo'chqorlar ham. Nechta bitta? Bitta, xo'p, 3 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta. 8 ta? Ha. Hamas qo'chqor mi? Ular hamas qo'chqor. Hamas qo'chqor. Yo'q, ikkita junni olib berargansiz-da? Ha, o'zi ona yana bittasini junni olishyapti. Ha, bittasini kelaman junni olyapti. Ha, buni ham junni olishadi. Junni olib, junni oldirib beraveraman. Bular qancha bir 7-8 oylik ekan shekilli? Ha, 8 oy. Nechta bilan berasiz? 8 tami tashqari deb bilan? Ha, 8 ta. Hammasini bir joyga olsa 2.5 milliondan. Hammasini bir joyga olsa kerak 2.5 milliondan berib olmang. 8 oy. O'tadigan joy bormi? Yo'q, o'tadigan joy yo'q. 2.5 milliondan kerak bo'lishi kerak. Qolaydi. Kiyarmayman. Ozgina o'tib bersiz, xursand bo'lib ketishadi. Aba, xayr qilib beraman. Telefon qilib bersam, o'tib beraveraman. Hali mana bu yerda tana to'rtta sarig'ini junni olishyapti. Mana. Sponani junni olishyapti. Telefon qilib olasiz. Telefon qilsa nomut qilinmaydi. Hammasi aytilgandan avval o'tib berasiz. Ha, o'tib beraman. Agar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, keyingi sentralga ko'chirib qolamiz. O'zlaringizni tutinglar.